guruhning a'zolari. Bugungi darsimiz ingliz tilidan bo'ladi. Demak, darsni boshladik. Avvalgi darslarimiz davomida have got fe'li haqida o'rgangan edik, to'g'rimi? Have got fe'li bor bo'lmoq deb tarjima qilinib, hozirgi zamonda ichida nimadir borligini ifodalash uchun ishlatiladi deb o'rganganmiz. Masalan, I have got a pen. Menda ruchka bor. Yoki you have got a pen. Menda ruchka bor. O'zinchasi, ya'ni fe'l va unga mos keluvchi so'zlar bilan kelganda have has yo'l berardi. Has got a pen. Unda ruchka bor. Demak, aytganimdek, have got hozirgi zamonda ichida nimadir borligini ifodalasa, has esa o'tgan zamonda ichida nimadir borligini ifodalaydi. Have got bilan have got hozirgi zamon, demak, hasni yakka o'zi o'tgan zamonni ifodalaydi. Berilgan gaplarni o'tgan zamonga o'zgartirayotgan bo'lsa, quyidagicha o'zgartiramiz. Qarang. I have got, I had a pen. Menda ruchka bor edi. Keyingi gapni o'zgartirsak, you had a pen. Menda ruchka bor edi. Ushbu holatga e'tibor bergan bo'lsangiz, got so'zi ishlatilmayapti. Have gotni o'tgan zamonga o'zgartirishda, birato'la have gotni had shakli o'zgartirib yasash to'g'riroq bo'ladi. Had got shakli esa xato hisoblanadi. Uchinchi gapni ham o'zgartiramiz. Ushbu holatda uchinchi shaxs birlikdagi olmoslar bilan keldi deb turib, had qilmaymiz. Hadni o'zi hech qanday o'zgartirishsiz hamma shaxsga bir xilda ishlatiladi. Had a pen. Unda ruchka bor edi. Endi have got yordamida so'roq gap yasaydigan bo'lsak, quyidagicha yasardik. Have you got a pen? Senda ruchka bormi dedi. Endi hatda so'roq shakli yasaydigan bo'lsak, bizga did yordamchi fe'li kerak bo'ladi. Did deymiz. Did you have a pen? Ushbu holatda hadni o'zi bilan so'roq gap yasalmaydi va bizga did yordamchi fe'li yordamga keladi. Did ishlatilgandan so'ng had o'zini shakli asl shakli have holatiga qaytadi. Yana boshqa misollarni ko'radigan bo'lsak, misol uchun has got a pen. Unda ruchka bormi deb desak, buni o'tgan zamonda tuzmoqchi bo'lsak, kardamelikdan foydalanamiz. Keyin fe'lni qo'yib qo'yamiz. Hadni esa had shaklida qoldirmasdan asl holatiga have'ga qaytaramiz. A pen. Ushbu holatda tarjimada siz sen unda ruchka bor edimi deb tarjima qilamiz. Ba'zi bir o'quvchilar quyidagi xatoni qilib qo'yadi. Masalan, did he has a pen deydi. Ushbu holatda has degan so'z xato ishlatiladi. Faqat mana shu holatdagina hech it va unga mos keluvchi barcha so'zlar, ya'ni uchinchi shaxs birlikdagi so'zlar bilan doimo has fe'li ishlatilishi kerak. Hozirgi zamonda bo'lganda edi, o'sha aytilgan gap to'g'ri bo'ladi. Ya'ni has got a pen tarzida bo'lsa, bu gap to'g'ri bo'ladi. Unda ruchka bor tarzida hozirgi zamonda ifodalanadi. Lekin o'tgan zamonda he, she, it bo'lishidan qat'iy nazar so'roq shaklida have ishlatiladi. Endi ularni inkor shakli bor edi. Have got bilan has gotdan keyin not qo'yardik. Misol uchun you have not got a pen. Senda ruchka yo'q. Buni o'tgan zamonga aylantirish kerak bo'lsa, biz haddan keyin not inkor reklamasini qo'yib yuboramiz. You had not a pen. Senda ruchka yo'q edi. O'tgan zamonda hosil bo'ladi. Shunday qilib, had fe'li o'z nihoyasiga yetdi. Bir o'rganganlarimizni umumiylashtirib olamiz. Ya'ni had fe'li have got fe'lini o'tgan zamon shakli bo'lib bor edi deb tarjima qilinadi. Masalan, I had a pen. Menda ruchka bor edi.
Soru şekliga aylantirmoqchi bo'lsak, bit yordamchi fe'lidan foydalanamiz. Bit you have o'zi holatida o'zgarishsiz qola. Hamma shaxslar. Did you have a pet? Senda ruchka bor edimi? Soru inkor shekliga aylantirmoqchi bo'lsak, haddan keyin not inkor reklamasini qo'yib qo'yamiz. I had not a pet. Menda ruchka yo'q tarzda aylantiramiz. Shunday qilib had fe'li o'z nihoyasiga yetdi. Endi keyingi was fe'liga qaytamiz. Adashmasam, 3-chi darsimizda to be fe'li haqida o'rgangan edik. Was bu to be fe'lining o'tgan zaman shakli hisoblanadi. Masalan, to be da 3 ta shakl bor, ya'ni shaxs sonini tushunganda. Am, is va are. Ularning kelishi qanday edi? Am bilan har doim ayol mashq kelardi. Is bilan esa he, she, it va o'zga mos kelishi so'zlar. Are bilan esa you, they, they olmoslari va ularga mos kelishi so'zlar ishlatilardi. Ushbu holatda bularni asosan inflexis o'tgan zamonga aylantiradigan bo'lsak, am va is o'tgan zaman shakli sifatida bo'lsa ishlatamiz. Are ni o'tgan zaman shakli sifatida bo'lsa ishlatamiz. Masalan, birgalikda gap tuzamiz. I am a pupil. Men o'quvchi. I am a pupil. Men o'quvchiman. Ayni damda o'quvchiman. Endi men o'quvchi edim, maktab bitirib ketganman degan ma'noda aytsam, I was a pupil degan. Men o'quvchi edim, gapi fasl bo'ladi. Endi boshqa misol uchun, you are a teacher. Sen o'qituvchi eding. Sen o'qituvchi eding. Sen o'qituvchisan, you are a teacher. Sen o'qituvchi edingiz deb yozmoqchi bo'lsak, ani world yozsam, tamom bo'lsalam. You are, you were a teacher. Sen o'qituvchi eding, darsda o'tgan zamonga o'zlashtiriladi. Bularni inkor shaklini hosil qilishimiz uchun not inkor reklamasini qo'yib qo'ysak, bo'ldi. Masalan, uchun, he as a doctor. U shifokor. Hozirgi zamonda darak gap. Inkor gapga aylantirmoqchi bo'lsak, has not a doctor deydi. U shifokor emas bo'ldi. Buni o'tgan zamon u shifokor emas edi demoqchi bo'lsak, he was not a doctor deb desak to'g'riroq bo'ladi. U shifokor emas edi tarzida. So'roq shaklini yasash uchun esa was va wo fe'llarini egadan oldinga chiqarish orqali yasaydi. Misol uchun, were you at home? Uyda edingizmi? Darsda yasaymiz. Darak shakli o'zi asli you were at home tarzda edi. Siz uyda edingiz darak shakli edi. Buni inkor gapga aylantirmoqchi bo'lsak, yana wo'dan keyin inkor yuklamasini o'tib qo'yamiz. Savol. You were not at home. Siz uyda emas edingiz. Qoidalarni hammasini umumiylashtiradigan bo'lsak, am va esning to be feeling hozirgi zamon shakli am va esning o'tgan zaman shakli sifatida was ishlatiladi. Are'ning o'tgan zaman shakli esa were sifatida ishlatiladi. Demak, I was a pupil, men o'quvchi edim deb tarjima qilamiz. O'tgan zamonda inkor gapga aylantirmoqchi bo'lsak, was bo'lgan keyin not inkor reklamasini qo'yamiz. I was not a pupil. Men o'quvchi emas edim bo'ladi. So'roq gapga aylantirmoqchi bo'lsak, was bo'lni egani oldinga chiqaramiz. Were you a teacher? Sen o'quvchi edingmi tarzda. Shunday qilib, bugungi grammatik qoidamiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi speaking darslariga qaytamiz. Bugungi speaking darsimiz mening ismim mavzusida bo'lib o'tadi, ya'ni my name mavzusida. Bugungi speaking darsimizda hech qanday qurilma va hech qanday so'z birikmasi yodlamaymiz. Aksincha, butun bir matnlarni, suhbatlarni to'laligicha yodlaymiz. Boisi, ushbu holat, ya'ni matnlarni yodlash speakingni oshirishga ancha yordam beradi va bu nutqda faol ishlatilishini ta'minlaydi. Demak, mening ismim degan mavzuga doir savollarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, har doim kishi ism haqida gap ketganda birinchi beriladigan savol oddiygina qilib what is your name tarzida berish mumkin. What is your name?
Bu tercüme kılınca isminiz nima degan ma'noni anglatadi. Tercüme berish, tercüme savolga javob berayotgan odam ham quyidagicha javob berishi kerak. My name is nuqta nuqta. Misol uchun o'zim ismimni yozaman Shohruh. My name is Shohruh. Mening ismim Shohruh. Balki ismingiz nima deb so'rashni boshqacha shakllari ham mavjud. Ikkinchi holatda ismingiz nima, ya'ni ismingizni bilsam bo'ladimi degan ma'noda Can I have your name, please? Tarzda savol berishimiz mumkin. Yana ham boshqacha qilib so'ramoqchi bo'lsak, quyidagi so'roq gapni shaklsak ham bo'ladi. Misol uchun, could you tell me your full name, please? Tarzda berishimiz ham mumkin. Ya'ni men sizning ismingizni ayta olamanmi, to'liq ayta olamanmi yoki menga to'liq ismingizni ayta olasizmi degan ma'noda. Ushbu holatda javob berishda quyidagicha javob berishingiz mumkin. I am Marzbekov Shohruh. Tarzda javob bergan ma'qulroq. Bundan tashqari ism haqida gap ketganda quyidagi savol ham berilishi mumkin. Asosan tengdoshlar o'rtasida berib qolinadi. Masalan, what shall I call you? Men sizni nima deb chaqirsam bo'ladi? Yoki buni sal boshqacharoq qilib, how can I address? How can I address you tarzda berish mumkin. Ya'ni men sizga qanday murojaat qilsam bo'ladi? Ushbu holatda savolga javob berayotgan odam quyidagicha javob bergan ma'qulroq. You call me. Misol uchun shoh tarzda bo'lsa, you call me shoh. Sen meni shoh deb chaqirishing mumkin. Tarzda javob beriladi. Keyingi umumiy beriladigan savol quyidagicha bo'lishi mumkin. Misol uchun ismini ma'nosini so'ralishi mumkin. Does your name have any special meaning? Sizning ismingizning maxsus ma'nosi bormi yoki ismingizning ma'nosi nima deb savol berilganda javob berayotgan odam quyidagicha javob berishi mumkin. My name means Salta kuzun ismini kez çıkıp aytadigan bolsam The pet of the king Shoh ruhsorli deb ma'nosini izohlab bermoqchi bo'lsam ingliz tilida My name means the pet of the king deyman. Mening ismimning ma'nosi shoh ruhsorli degan ma'noda anglatadi degan ma'no. Ushbu holatda faqat ma'no qo'shtirmoq ismini o'zgartirish mumkin. Qolgan qism o'zgarmaydi. Misol uchun Firdavs degan ism bo'lishi mumkin. Firdavs xo'sh tilidan tarjima qilinganda jannat degan ma'noni bildiradi. Yoki azim ismini olishimiz mumkin. Azim arab tilidan tarjima qilinganda buyuk, ulkan, buyuk degan ma'noni anglatadi. Shunday qilib bugungi speaking darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida yuqorida yodlagan muloqotlarimizda gaplarni to'liq holda ingliz tili o'zbekcha tarzda yodlashni va ularni kundalikimizda ishlatishni maslahat beraman. Agarda ismga doir yana biror bir savollaringiz bo'lsa, izohda yozib qoldirishingiz mumkin. Men yodimga tushgan asosiy eng muhim sotiladigan savollar va beriladigan javoblar asosan shular edi. Shunday qilib bugungi darsimizni tarjimashunoslikni oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Bugungi 14-chi darsimiz davomida quyidagi yangi so'zlarni o'rganamiz. Nice, shoqlar, etsel, ham, put, qo'ymoq, put, qo'ydi, come, kelmoq, came, keldi, study, ta'lim olmoq, a lot, ko'p, put away, gap qo'ymoq, also, ham, follow me, ketimdan yur, teach, o'rgatmoq, sharpen, o'tkirlamoq, walk, piyoda sayr qilmoq, let, qani, taklifni ifodalashda ishlatiladi, walk, piyoda sayr qildi, siz, sandiq, came, keldi, sharpened, o'tkirladi. Berilgan
İngilizce matnini o'zbek tiliga tarjima qiling. Berilgan o'zbekcha matnni esa ingliz tiliga tarjima qiling. Tarjima qilib bo'lib, yuqoridagi izohda yozib qoldirishingiz mumkin yoki Telegramdagi Marbek Shohruh linkiga yuborish orqali tekshirib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.